9 yildan beri musli tort tayyorlayotgan bo'lsam, shokolada tortini eng mazali va oson usulni hozir o'rgatib qo'yaman. Birinchi bo'lib ishimizni 3 ta alohida idishga jelatinlarni sutda bo'ktirishdan boshlaymiz. Adashib ketmaslik uchun shunaqa qilib yozib olsanglar ham bo'ladi. Bizga 3 xil shokolad kerak bo'ladi. Oq shokoladidan boshlaymiz. Saryog' bilan eritib olganimizdan keyin eritilgan jelatin qo'shib, ko'pirtirilgan qaymoq bilan aralashtiramiz. Oq shokoladli musimiz tayyor. Endi silikonli qolipga qo'yib, morozilkaga yuboramiz. Qotganidan keyin ustidan xuddi shu tarzda tayyorlangan sutli shokoladli musdan qo'yamiz. Yana 2 daqiqaga muzxonaga yuboramiz. Oxirgi qora shokoladni ham qo'yib, bir kecha qotiramiz. Aytgancha silikon o'rniga oddiy qolipdan foydalansanglar ham bo'ladi. Qolipdan yechib, muzdayligida ustidan glazur qo'yamiz. Zirkalli glazur retseptini keyingi videoda ko'rsataman. Oynada yaltirab turadigan glazurdan o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Tortimiz tayyor. Xonada 1 soat yumshatib, mayin shokoladli tortdan maza qilib yeb olishingiz mumkin. Shu yurichali tort uchun bitta yuricha bos qo'ysanglar, mendan baxtli odam bo'lmaydi.